Dilbar, uzur. Sizden bir narsa so'rasam maylimi? Nima gap ekan, tinchlikmi? Sizni kecha Qumro opani tug'ilgan kunida ular bilan yaqinligingizni ko'rdim. Bu yerda bir lola degani bor ekan. Marani odami. O'shani yaxshi bilasizmi? Ha, bilaman. Sizga nimaga kerak bo'ldi u? O'sha Lola va Mara hammadan zo'rmi? Bu gapni sizga kim aytdi? Nega unaqa deyapsiz? O'sha Lola degani kelib menga har kuni 2 pochka sigaret olib kelasan. Agar shunday qilmasang, seni ayab o'tirmayman dedi. Shunga nima qilishni bilmayapman. Kimga arz qilsam ekan? Maslahat bering. Ha, tinchlikmi? Nima gap? Nimaga kelinglar jab chirp-chir qilib turibsizlar? Nima bo'ldi? Marani odami Lola, mana bu qizga 2 pochka sigaret olib kelasan. Bo'lmasa ayab o'tirmayman deb qo'rqitib, tahdid qilayotgan ekan. Nima? Nega bunchalik katta ketadi opa? Hozir borib o'sha 2 pochka sigaretini Marani yuziga otib kelaman. O'zingni bos, to'xta, o'tirib ol. Dilbar, tinchlan. Men seni jahlingni bilaman. Agarda Marani o'ziga ham Rayaga tashlangandek tashlanib qolsang bormi? Bizga hozir Qumrini karcherda o'tirgani ham yetib ortadi. Endi seni karcherga olib kirib o'tkazib qo'yishlarini xohlamaymiz. Nima qilamiz unda, opa? Bu qizni qiynashiga jim qarab turaveramizmi? Yo'q. O'zingni bos. Bir yo'lini topamiz. Yana kelibsiz-da. Axir o'tgan gal aytgandim-ku. Jamshitaliyevni men urgan bo'lsam. Uni siz urmagansiz demoqchimisiz? Yoki Jamshitaliyevni ko'rsatmasdan qaytarmoqchimisiz? Umuman, qanday qilib meni oqlamoqchisiz? Hayronman. O'zimga qolsa, sizni hech qachon oqlamagan bo'lardim, Baxtiyorova. Sizga asabi baqvat odamam chidolmaydi. Ammo o'rtada bitta inson turibdi. O'sha insonni hurmat qilib keldim. Qolaversa, yaqinda onangiz vafot etgan. Va bu borada men sizga hamdardman. Men ham onam vafot etgan. Shuning uchun ham sizga qanchalik og'irligini bilaman. Siz esa menga yordam berishni o'rniga o'zingizning fikringizda qat'iy turib olayapsiz. Menda sizga yordam berish imkoniyati borligini ko'ra bila turib, rad etyapsiz. Bilaman. Ammo men chorasizman. O'zimni oqlashning imkonini topolmayapman. Meni to'g'ri tushuning. O'zimni qanday oqlay? Jamshitaliyevni beysbol tayog'i bilan urgan bo'lsam, u inson menga nisbatan hamkor sifatida ham yomonlik qilgan. Uni deb pullarimdan ham ayrilganman. Ammo bunga isbotim yo'q. Tushunyapsizmi? Hamkorligingiz qonun oldida isbotlanmagan. Shuning uchun ham hamkorlik qanday boshlanganini va o'sha Jamshid Aliyevning taklifiga qanday qilib ishonib qolganingizni va bu xatolarga qanday qilib yo'l qo'yganingizni aniq ochiq menga aytib berishingiz kerak. Bari-bari bu narsalarni kovlashtirgan bilan bir ish chiqmaydi. Ko'rinib turibdi.
Sizni ovora qildim, uzr. O'sha insonga borib ayting. Murodga. İltimos qilaman, sizni boshqa ovora qilmasin. Men taqdirga tan berib bo'lganman. Mayli. O'zingiz bilasiz. Bo'lmasa, bir umr shu yerda o'tiravering. Nega kelding? Ogohlantirmay keldimmi? Xotinchingiz uydamilar? Bu yerdan ket, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xotiningiz chaqiring. Qachon telefon qilarkan deb kutib o'tiradiganlardan emasman, qoching. Nima istaysan? Shu kobildim ancha eskirib, menga yarashmay qopti. Sizni malubingiz bor, to'g'rimi? Menimcha shu menga juda ham yarashadi. Esing joydami? O'z mashinamni senga beramanmi? Albatta. Yoki ertaga oilangiz bilan haligi videoyimizni ko'rib o'tirasiz. Telegramda. Malibu kerakmi senga? Shundan keyin meni tinch qo'yasanmi? Shartni siz emas. Men qo'yaman. Yana aytayapman. Mashinani olsang tinch qo'yasanmi? Hayotimdan yo'qolasanmi? Ko'ramiz. Avval mashinani nomimga rasmiylashtirib berasiz. Keyin o'ylab ko'ramiz. Bo'pti, beraman. Faqat meni tinch qo'y. Juda soz. Unda ertaga rasmiylashtirishga kech qolmasdan boring. Kutaman. Ciao. Seni uchratgan kunimga ming la'nat. Yaramas. Buva. Buvijon. Hech bo'lmasa, siz yonimda bo'lganingizda edi. Bu sinovlarni yengishga bizga kuch bo'lardingiz. Onamni yonimda yo'qligi meni qanchalik ezayotgan bo'lsa, sizni yo'qligingiz bu ayriliqni yanada og'irlashtiryapti. Siz bor bo'lganingizda onamni olisdaligi sezilmagan ekan. Siz ham ketgach bu olamda yolg'iz biror tirgaksiz qolish qanchalik og'irligini yanada quchliroq angladim bu jon. Sizni sog'inib ketdim. Onamni ham. Ikkovingiz ikki qanotim edingiz. Sizlar bor bexavotir yashardim. Avval onam, keyin siz ketdingiz. Qanot qayrilgan qushdek, parvozdan ayrilgandek man bu jon. Bilaman, hozir yonimda bo'lganingizda o'zingni qo'lga ol, hammasi yaxshi bo'ladi. Hayot davom etadi bolam, degan bo'lardingiz. Gaplaringizga qo'ldan kelgancha amal qilyapman bu jon. Siz aytgandek kuchli bo'lib, ukam va singlimga ko'z yoshimni ko'rsatmaslikka harakat qilyapman. Qabringiz nurga to'lsin bu jonim. Bizdan rozi bo'ling.
Yaxşı mal deyilir mi? Rahmet. Uyku toy deyilir mi? Dildara uyku toy mu deyilir mi? Toy deyilir mi? Yaxşı da mal deyilir mi? Rahmet. Kan alıyorlar. Danyar, non ne uşad? Koy koy, al deyilir. Yakın iştaha. Alıyorlar. Sakı bakana. Çakırdım, hazır çıkadı. Kan alıyorlar. Al kızım, Dildara al. Tahir, al kızım. Mazin yok. Yok yakışı. Al. Kanı başlayılar. Al kızım. Dildara al kızım. Dildara kızım, yakışı okuladığımız ha? Uykuya toymadığım ha? Bana. Kanı alıyla, Danyar. Nonna uşat koy. Akenge uzat. Rahmat. Al kızım. Al ukem. Ma, al, ye. Kana, Dildara. Assalamu alaikum. Kana, bana kızım geldi. Wa alaikum assalam. Yakşı da mal değil mi? Ha? Kim Hasan ot kız var ya? Ben senge çakı veremem kızım. Al kızım. Karneyi tuy kız valla yakışla. Al, al. Uyelme. Vallara maslaki etmezden bitti işe koydum. Hullas kelam Danyar, Hulkar, Dildara. Bugünden başlayıp sile. Sakıbe bilen Tahir okuyduğun mektepte okuyusle. Danyar sen... Magazindagi ishingni, Xulkarsan darsdan tashqari ishlaringni tashlaysan. Hamma e'tiboringizni faqat o'qishga qaratasizlar. Uf, endi bularni uyimda ko'rganim yetmagandek, maktabda ham ko'ramanmi? Qizim, ularni maktab bilan tanishtirasan. Ertaga ertalab birga borasizlar maktabga, xudo xolasa. Bu sizlarga yana daxil bo'lishingizga yordam beradi. Nima? Bular bilan bitta mashinada ketamanmi? Bitta mashinada ketasan, bitta maktabda o'qiysan, bitta uyda turasan. Xulkar senga opa, Danyar esa senga aka, Dildora singil bo'ladi. Tushundingizmi qizim? Mana oyim o'lganlar, boshqa opa-yam, aka-yam, singillar tug'ib bermaganlar. Men o'zim bittaman. Sohiba. Sohiba? Acho ichmisan qizim? Ahamiyat bermanglar. Rahmat, to'ydim. Ha, mayli. Qani, olinglar, yeyinglar. E'tibor bermanglar. Olinglar, Danyar. Ol o'g'lim, e'tibor berma. Xulkar. Ol bo'g'irsoq, mana senga konfet. Rahmat azizim. Menga beradigan sovg'alaringizni boshlanish, ha? Bu gaping bilan nima demoqchisan? Menga yarashibdimi, qarang. Shu bilan sen bilan oldi berdimiz tugadi. Boshqa ko'zimga ko'rinma. Yo'q, azizim. Men esa hisob-kitob endi boshlandi deb o'ylayman. Agar yana bir marta ko'zimga ko'rinadigan bo'lsang, shu qo'llarim bilan o'zim seni o'ldiraman. Gaplarim tushunarlimi? Og'ridi. Odamlar qarayapti. Haligi mabodo meni sog'inib qolsangiz, telefon qiling. Birgalikda haligi videoni ko'ramiz. Men seni ogohlantirdim.
Запроси, значит, три контейнера на логистику. Яхшим сам урто. Да, и давай решай вопрос с таможней. Хорошо. Я тебя услышал. Давай. Яхш келди урто. Яхши, рахмат. Телефон да бояга промадым сенге. Видео кузатувланы көрсөтүүдү ходумун. Jasur ikinci xotini bilan kelib, o'zimmi avtosalonimdan mashina sotib olibdi, ishonasanmi? Yo'q ey. Bu qaysi pullarga bilasanmi yana? O'sha Dilbara to'r xonali kvartirasini sotgan. Qaynanasini o'limiga sabab bo'lgan. Bolalari ko'chada qolib ketgan. Nima qilish kerak bu odamni, men tushunmayapman. Hatto 3 bolasi ham ko'ziga ko'rinmabdimi? Siqilma do'stim. Ichki ishlar xodimlari uni albatta topadi. Kim o? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar jinoyat qidiruv bo'limidan Jo'rayev Abdunabi bo'laman. Men bilan idoraga borishingizga to'g'ri keladi. Tinchlikmi? Qolganini idorada gaplashamiz. Akajon, men tushunmadim. To'g'risi, mayli. Lekin men birinchidan xotinimni tezroq chiqishini o'ylab advokat yollab yuribman. Pul qidirib yuribman. A uyga keladigan bo'lsak, u rozi edi. O'zi berga, biz gaplashganmiz bu haqda. Men hech qanday jinoyat qilganim yo'q, aka. Ha, o'zlaringizdan o'zlaringiz bu yoqqa olib kelib qo'ydinglar. Men begunohman, aka. Hurmatli Baxtiyorov, mana bu hujjatlar bilan tanishib chiqing. Bu nima bu? Men birinchi marta ko'rib turibman buni, aka. Bu kimnidir manimcha uyini hujjatlarimi? O'zingizni bilmaganlik yo'qmang, Baxtiyorov. Bu aynan siz qilgan soxta hujjat. Nima? Men qilgan soxta hujjat? Bu bilan Dilbar Baxtiyorovani onasini aldagansiz. Siz O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-3 qismining A bandi bilan ayblanmoqdasiz. Sizga shu kampirni o'zi aytdimi? Shuni gapiga ishondingizmi? Men birinchi marta ko'rib turibman bu hujjatlarni. Menga tiqmanglar, aka, men umuman gunohim yo'q. Tuhmat yo'q. Yo'q, afsuski. Dilbar Baxtiyorovaning onasi sizning qilmishingizdan keyin yurak xurujidan vafot etdi. Vafot etdi? Bundan xabaringiz yo'qmi hali? Aka, o'lagar. Meni umuman yo'q, mayli, joylari jannatda bo'lsin, mayli. Lekin mana shu hujjatlarni berdi deyapsiz. Shuni sizda isbot dalili bormi? Ayting. Baxtiyorov, sizga dalil kerakmi? Mana bu yerda farzandlaringizning sizga nisbatan ko'rsatmalari. Tanishib chiqing. Bu yerda yozilishchi, buvisiga soxta hujjatlar berib, uyini sotib, ko'chada qoldirgansiz. Yana savolingiz bormi, fuqaro Baxtiyorov? Ovqatlanib bo'ldinglarmi? Maktabga kech qolmaymiz-a endi. Qani Ilohimiy. Hammanglar bugun 5 baho olinglar. Yaxshi boringlar. Xo'p, rahmat. Yur Dildora. Mana. Soqiba qani? Ha, xona deydi. Hozir men chaqiraman. Ой.
Voy kızım, yaxshi dam oldingmi? Kechki ovqatga ham, ertalab nonushtaga ham chiqmading. Qorning ham och qolgandir-a. Qolganlar ketib bo'lishdi. Hozir men senga choy damlab beraman, xo'p? Maktabga kech qolmagin, xo'p? Nonushta qilgim kelmayapti. Ate uyda qoldim, anu sig'indilar bilan bitta mashinada ketgim kelmayapti. Maktabga ham borgim kelmayapti. Tergov ish tugadimi? Nima menga qarab o'tirasiz, boring ishingizni qiling. Adam sizga xo'jayinlik qilishingiz uchun pul to'lamaydilar. Qo'lingizni o'tiring. Sohiba, sohiba qizim. Allaqachon bu uydan ketardim-u. Murodjon yuzidan o'ta olmayman-da. Ukam deb bo'lib qolgan. Ketib qolsam, orqamdan borib olib keladi. Joning sog' bo'lgur. Afsus, afsus. Amayla. Sohiba? Labiyada jon. Qizim, sen bilan hozir bir joyga borib kelamiz. Qayoqqa? E'tibori menga yetkinda chochlaringni to'g'rilab qo'ysinlar. Men seni mashinada kutib turaman. Xo'p. G'alati joyga olib keldingiz. Hayotni qadriga yetish uchun. Aga, bu qanaqa joy? Bu hayotda noto'g'ri qadam qo'ygan, xato qilgan, jinoyatga qo'l urgan ayollarning manzili. Ularni mahkumalar deyishadi. Sen ham bugun jinoyatga qo'l urding. Ada, endi siz meni mana shunda qoldirib ketmoqchimisiz? Yo'q. Bu yerdagi ayollarning ko'plari senga o'xshab yoshligida hamma narsasi muhayyo bo'lgan. Nima xohlasa shuni qilgan. Oldida bir nechta imkoniyatlar bo'lgan. Ular xuddi senga o'xshab xato fikrlashgan. To'qlikka sho'xlik qilishgan. Oqibatda jinoyatchiga aylanishgan. Ada! Gapimni bo'lma. Sen kecha meni pulimga yonlagan o'sha qizlar maktabga ota-onasini chaqirib hammaning oldida sharmanda bo'ldi. Direktor bir marta urushganini o'zida seni sotib berishdi. Qo'rqasanmi? Agar pul bersam, nima desam qilishadi deb o'yladim. Sani bir tinga ham olishmadi. Shartda yuzimga sani ismini aytishdi. Mana o'z otangni sharmanda qilding. Menga alam qilgani pulkarni hammani oldida meni qizimni, ya'ni meni obro'yimni saqlab qo'ygani. Sen esa meni qizim bo'lib turib, meni obro'yimni o'ylamasdan odam yollab, qulkarni urdirmoqchi bo'lding. Qattan keldi seni bu narsa kallangga. Nimaga oxirini nima bo'lishini o'ylamading. Bu narsani senga kim o'rgatdi? Men seni vaqti kelib mana shu joylarga kelishingni xohlamayman. Yosh bolamassan endi. Senga bu gaplarni ona aytish kerak edi. Afsuski u oramizda yo'q.
Ben seni atayım mı? Erkek kişi mi? Senge kol kotar almayayım mı? Oğul bola bugeneğinde uzun bilerdim ne makiliş gereğiydi. Afsus kız bolasa. Vakti de kuzini aç kızım. Hazır eğer sen kuzini kol görmesin. Vakti gelip bana şu cahaya gelip kalışayım mümkün. Eğer sen bana kızım bulmagenliğinde sana bana şu kızla yetim çadıp kemsitken bolardı. Lekin sen boy badavlat xonadon kızısan. Senge bula ağzını hem açamaydı. Xulkar Doniyor ve Dildoran o'rniga o'zini qo'yib ko'rchi. Sen onun vafot etkende qanchalik kuyungan bo'lsang. Bular ham shunchalik ezilyapti onasini shuddaligini bilib. Sen ise o'z qilg'laring bilan bularni dardini oshirvossan. Menga qara. Shu ishini maktabda davom ettiradigan bo'lsang, kelgusi safar men umuman aralashmayman. Tarafini ham olmayman. Maktab direktoriga senga nisbatan chora ko'rishlarga o'zim ruxsat beraman. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi, ada. Meni kechiring. Ada, meni kechiring. Men bilmay qoldim-de. Boshqa unaq qilmayman, kechiring meni. Boshqa umuman unaq qilmayman. Adajon, mana kechiring. O'z xatoimni tushundim. Endi boshqa unaq qilmayman. Adajonim, o'zimmi? Sizni yaxshi ko'raman. Endi meni kechirdingiz-a? Kechirdim. Bor darsingni qil. Xo'p bo'ladi, rahmat. Dildora, bugün nechta besh olding? Ikkita. O'zim aqlli singlim. Mani kechiring. Maktabdagi qizlarni yollab sizni urdirib turganim uchun. Ularni rostdanmi yollagan edim. Ular meni yonimga yaqinlashib, meni kamsitishni boshlashgandayoq buni bilganman. Nega unda maktab direktorini oldida meni yonimga oldingiz? Sanade, Murod aka kimmi bizga qilgan shuncha mehribonchiliklarini haqqi hurmati. Men senga o'xshab o'z yegan tuzlig'imga tupura olmayman. To'g'risi sizlar bizani uyimizga kelganingizdan boshlab odammisizdan, ukangizdan, singlingizdan qizg'onib boshladim. Menga alam qildi. Go'yoki odamni turtiladiganga o'xshadi. Xayolimda odamni o'zingizlarniki qilib oladigan bo'lib tuyuldi. Toki odam sizlarni o'yili qattaligini ko'rsatmagunlargacha shundagina sizlarga qanchalik o'g'illigini his qildim. Agar meni yonimmaganingizda o'sha ayollar kabi jazo olishi mumkin edi. Shu haqida aytdiladim. Shunchalik sizlarga bo'lgan nafratim xudbinligim ekan. Bizani xayolimizda adeni tortib olisham, uyilarga ega chiqisham yo'q. Murod amakimni o'zlari bizaga yordam qo'lini cho'zdilar. Biz ulardan har doim minnatdormiz. Sanga ham
opali maslahat. Shunda adeni qadrlariga yetgan. O'g'il kerib, meni kechiring. Kechirdim. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Murodjon? Rahmat. Tuzuvmisiz? Yaxshi, rahmat. Murodjon, menga Telegramdan Dilbar Baxtiyorovani ishi bo'yicha so'rab yozgan ekansiz. Men aynan shu masala bo'yicha siz bilan gaplashmoqchi edim. Murodjon, xullas, men bu ishni davom ettira olmayman. Nima deganingiz bu? Murodjon, to'g'ri tushuning. Bu ish faqat menga bog'liq emas. Lekin siz oxirgacha borishga rozi bo'lgandingiz-ku? Murodjon, to'g'ri, lekin Baxtiyorovani faqat bir yo'l bilan qutqarish mumkin. Bunga ham faqat uning roziligi kerak. Tushunyapsizmi? Men uning advokatiman. O'ziga o'zi yordam berishni istamagan odamni men majburlay olmayman. Bunchalik o'jar, qaysar odamni umuman ko'rmaganman. Seni qutqaraman deb biz yordam qo'lini cho'zsak, u esa yo'q deb o'tiribdi-ya. Odam ham shunchalik bo'ladimi? Buni qanday tushunish kerak? Murodjon, Baxtiyorovani qaysarligini aytganman sizga. Iltimos, yana bir marta turinib ko'ring. Murodjon, biror chorasi bordir axir. Bor, Murodjon. Chorasi bor. Lekin bilasizmi, bunga o'sha o'jar Baxtiyorovangiz rozi bo'larmikan? Siz ayting, ko'ndirishga harakat qilamiz. 168-modda, 4-qismi A bandi bo'yicha Baxtiyorov agar o'sha mablag'ni qoplab bersa, jinoiy javobgarlikdan ozod qilinishi mumkin. Ammo u juda katta mablag'. Yana bir yo'li bor. 2597 moddasi 1-qismi bo'yicha esa faqat bitta chorasi bor. Ya'ni Jamshid Aliyev o'z da'vo arizasini qaytarib olishi kerak. Lekin bunga u rozi bo'larmikan? Murodjon, birinchisi pul, ikkinchisi da'vo arizasini qaytarib olish. Chora shu. Iloji bor ekan-ku. Iloji bor, aka. Ilojsiz narsani o'zi yo'q deyshadi. To'g'ri. Siz yana Baxtiyorovani oldiga borib, menga qarang Murodjon. Siz o'zingiz Baxtiyorovani oldiga borib, uni ko'ndirib berishingiz kerak. Siz yana Baxtiyorovani oldiga boring iltimos. Mayli Murodjon, lekin men uni oldiga borib nima deyman? Menga yana yo'q deydi. Nima qilib bo'lsa ham qanday qilib o'sha ablah o'sha firmaga pul o'tkazganini chuqurroq o'rganib chiqing. Agar Baxtiyorova rozi bo'lsa, aslida o'zim ham mana shu fikrda edim. Muammoning ildizi Jamshid Aliyevga borib taqaladi. Uning faoliyatini yaxshilab o'rganib chiqish kerakka o'xshaydi. Mayli, ertaga men Baxtiyorov bilan uchrashgach sizga qo'ng'iroq qilaman. Siz esa mablag' harakatini qiling. Xo'p aka, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Agar o'sha mablag' qoplansa, Dilbarni jazo muddati kamayadi. Agar hisobimdagi mablag' yetmasa, qarz olib bo'lsa ham Dilbarni chiqarishga harakat qilaman. Demak, qoplash uchun yetarli mablag' kerak. Harakat qilsam Dilbarni albatta ozodlikka chiqaraman. Agar Jamshid Aliyev o'z da'vosidan voz kechsa, sizni jazo muddatingiz kamayadi. Agar soxta hisob raqamiga o'tkazib yuborgan mablag'ingizni qoplasangiz, unda batamom ozodlikka chiqasiz. Lekin Jamshid o'lsa ham o'z da'vosidan voz kechmaydi. O odammas. Meni pullarimni soxta hisobga o'tkazdirgan inson qiyofasidagi maxluq. O'sha soxta hisob raqami bilan uni qandaydir aloqasi borligi aniq. Chunki katta hajmdagi buyurtmalarni bajarish uchun sexdagi uskunalar juda eski edi.
vaqtida ulgura olmasdik. Germaniyadan yangi uskunalar olib keltiring, shunda tez uddalaysiz deb holi jonimga qo'ymagandi. Men ham qanday qilib gapga kirganimga hayronman. Balkim o'sha Germaniyadagi soxta firmani Aliyevni o'zi yoki biror tanish ochgan bo'lsa-chi? Bo'lishi mumkin. Undan ko'p narsa kutsa bo'ladi. Buni esa men keyin fahmladim. Afsuski, o'shanda uni kimligini bilmadim. Lekin baribir Jamshid Aliyevni o'z da'vo arizasidan voz kechishiga undab ko'rish kerak. Men u bilan o'zim gaplashib ko'raman. Bilmadim. Lekin bundan bir ish chiqishiga ko'zim yetmayapti. Lekin chiqmagan jondan umid deyishadi. Ishing joydami do'stim? Hozir sen shu ayolni ozodlikka chiqaraman deb hisobingdagi shuncha puldan voz kechmoqchimisan? Axir bu jinnilik-ku. Pulni o'tkizgan bo'lsa, nahotki o'ylamay, netmay shuncha puldan voz kechmoqchisan. Shu pullarni ayolni muddatini kamaytirishga sarflamoqchimisan? U ayol menga begona emas. Men uni yoqtiraman. Tushunarli. Bu haqida hech menga aytmagan ekansan do'stim. Lekin baribir yaxshilab o'ylab ko'r. U 3 farzandning onasi. Ozodlikka chiqqandan keyin seni yaxshiligingni bilarmikan? Birovga yaxshilik qilaman deb undan yaxshilik kutib o'tirmayman-ku. O'zing bilasan do'stim. Men aytdim, qo'ydim. Jamshid davosidan kecharmikan? Arizasini qaytarib olarmikan? Agar qaytarib olsa, hech bo'lmasa jazo muddatim kamayardi. Mana siz buyurtma bergan ranglar. Bu yerda gulligidan ham bor va qizilidan. Hamma mahsulotlarimiz sifatli va hamyonbop. Mana bularni ham ko'ring. Mana. Menimcha sizga yoqadi. Shu yerda ekan. Mana, ko'ringchi. Mana bu ham. Voy, Jamshid aka, bular men sizga aytgan Dilbar opa bo'ladilar. Bizga maxsus kiyimlar tikib beradilar. Assalomu alaykum. Bizda kim bunaqa ajoyib kiyimlarni tikyapti desam, siz ekansiz-da. Yo'q, men buyurtmalarni bajaraman xolos. Mehnatsevarlikning ustiga yana bir ajoyib fazilatlardan biri bu kamtarlik ekan-da. Rahmat. Siz tikkan kiyimlarni anchadan beri kuzatib boraman. Juda ham ajoyib. Yoqqandan xursand. Sizga bir ajoyib taklifim bor edi. Agar xo'p desiz, vaqtingiz bo'lsa, bir qahva ustida o'tirib gaplashib olsak bo'lardi. Mayli. Qani marhamat. Bilasizmi Dilbarxon, sizda qandaydir ajoyib bir qobiliyat borga o'xshayapti. Men keyinchalik maxsus kiyim do'konimni filialini ochmoqchiman. Menikidagi do'kondan faqat shaharda 2 ta yo 3 ta bor. Agar siz sex ochib, bularning hammasini kiyim bilan ta'minlab bersangiz, katta foyda qolishi mumkin.
Meni hozir tsex ochishga mablag'im yo'q. Tsex ochishni juda ham orzu qilaman. Hatto biznes rejam ham tayyor. Lekin mablag'im yo'qligi uchun bunga jur'at qila olmayapman. Axir bankdan kredit olsangiz bo'ladi-ku. Xohlasangiz, men yordam qilaman. Nima deysiz? Hamkorlik qilamiz. Bilasizmi, ruscha qilib aytganda, kto ne riskuyet, tot ne pyot shampanskaya. Siz ham nimadandir boshlashingiz kerak-ku. Biznes rejasi menga olib keling. Birgalikda o'tirib, ko'rib chiqamiz. Keyin esa sizga bankdan kredit olish uchun harakatni boshlaymiz. Nima dediz? Jamshid kredit olishimga yordam bergan bo'lsa ham, baribir o'sha kreditni o'zim to'ladim-ku. O'ylab qarasam, Jamshidsiz ham ishimni boshlashim mumkin ekan. Axir buyurtmalarni o'z vaqtida bitiray deb, tunlarni tongga ulab, sexdagi ishchilarim bilan birga tikkan narsalarim ko'p bo'lgan. O'sha vaqtlar hamon yodimda. U menga ishonch bergan xolos. Qolgan hammasini o'zim qildim. Ablah, o'sha tenderda yutgan katta mablag'imni kutgan ekanda. Meni boplab cho'chirib ketdi-ya. O'zi bu olamda inson zotiga ishonib bo'lmas ekanda. Alo. Ha. Valiki masalam, yaxshimisizlar? Ha, borib qolaman. Hayo, haligi bir yaqin o'rtog'im so'rab turgandi, 1-2 kunga shu menganiga pulini beradi. Ha, haligi hozir o'zim qilib yuboraman, eshik jiringladi. Kim u hozir? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Kelinglar. Qani, marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Meni tanigandirsiz. Advokat G'iyosov bo'laman. Bu Murod. Siz bilan muhim masalada gaplashish uchun keldik. Mayli, kiringlar. Yo'q, shart emas. Shu yerda gaplashib olamiz. Xo'sh, siz oldingizga kelishimizdan maqsad meni mijozim Baxtiyarova. Ey, haligi iltimos, o'sha manjalik haqida gapirmang. O'shani eslasam qon bosimim ko'tarilib ketadigan bo'lgan. Aynan shu haqida gaplashgani keldik. Maqsadimiz o'z da'volaringizni qaytarib olsangiz, Dilbar ozodlikka chiqadi. Tushunmadim. Siz kimsiz? Erimisiz? Ha. Uzr, biroz qizishib ketdilar. Bizni maqsadimiz ham shu. Agar siz Dilbar meni o'ldirmoqchi degan davo arizangizdan qaytarib olsangiz, bir bechora ayolni jazodan qutqarib qolgan bo'lardingiz. Bu ayolni farzandlari bor, ular esa onasiz katta bo'lishini xohlamaymiz, to'g'rimi? Xo'p, shunday ham qildim deylik. Evaziga nima olaman? Xolasan, ayol kishini qamatib ustidan pul ishlamoqchimisan, erkak? Menga qara, uni qutqarish senlarga kerak, menga emas. Qancha davolanganimni bilasanlarmi? Qancha pulim ketdi? Necha kun bolnisada yotdim. Miyam chayqaldi. Meni ham oilam bor, bola chaqam bor. Bitta shallaqini deb miyam chayqalgani qoldi. Senga qara gapir. Xo'sh. Qancha so'raysiz? To'rxonali uy va bitta Cobalt avtomobili. Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Hozir, bir daqiqa. Alo. Hozir o'zim qilib yuboraman. Bo'pti. Qancha davolanganimni bilasizmi? Dori-darmonga qancha pul ketdi? Sizlar buni o'ylaysizlarmi? Mayli, men roziman.
Fakat bitti şartım bor. Hisob raqamimdan pulni ichib olishim kerak. Va shartim ariza da'vosini qaytarib olganingizdan keyin to'liq qilib beraman. Bu boshqa gap. Kelishdik. Ertaga ofisingizda ko'rishamiz. Xo'p. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Bizga ruxsat. Marhamat. Bekor bu aytgan summaga rozi bo'ldingiz. Axir u katta mablag'ku. Menga Dilbar ozod bo'lsa bo'ldi. Menga qarang. Siz xorijdagi hamkorlaringiz bilan qanday aloqaga chiqasiz? Har doim har xil. Internet orqali, Telegram orqali, nima edi? O'sha Germaniyadagi soxta firmaning rahbarining telefoni Jamshidda ham bo'lishi mumkin. Ajoyib fikr berdingiz hozir. Menga uni qo'l telefoni 15 daqiqa kerak bo'ladi. Ertaga ofisiga borganimizda siz uni chalg'itib turasiz. Men esa telefonni olaman. Ayyo'q. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Amallisiz. O'xshatamiz. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Mana pullar. Sana olsangiz bo'ladi. Qani o'tiring. Siz ham o'tiring. Telefonim mashinada qolib ketibdi. Va'da qilganimda yarmini olib keldim. Ish bitgandan keyin qolganini olasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh. Bo'lmasam siz oldin davoyimdan voz kechaman deb tilxat yozib berasiz. Bemalol. Ishonchli bo'lishi uchun. Bo'ldi. Xo'sh. İltimos menga telefoningizni berib turing, muhim qo'ng'irog'im bor edi. Xo'sh. Oke. Okay. A? Telefonim mashinada qolib ketibdi. Kechirasiz. Sizni telefoningizdan foydalansam bo'ladimi? Ofis telefonidan qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin. Xavotir olmang. Qo'ng'iroq qiladigan tanishim o'sha qolgan pulni olib kelish kerak. Dilbarning muddati qisqaradigan bir paytda arzimagan pulni deb ifloslik qilmayman. Hech bo'lmasa foyega chiqib gaplashsam bo'ladimi? O'sha pulni qo'yganini olib keladigan odam kelish kerak edi. U ham ishonmaydi menga, xuddi sizga o'xshab. Agar pul kerak bo'lmasa, mayli o'zingiz bilasiz, ertaga olsangiz bo'ladi qo'yganini. Mana marhamat. Xo'sh. Sen familiyangiz? Sana? Yaxshi ham kameralar yo'q ekan. Shoshib turcha xalasan. Davoringizmi? Qaytarib olaman. Rahmat. Bo'ldi. Bo'ldimi? Biz ketdik endi. Xo'p. Qani, marhamat. Qani, ketdik. Marhamat. Вы, главное, декларацию правильно заполняйте, и все. Дальше уже будет видно. Келурилер, келурилер. Келилер. Ассаламу алейкум. Бисмиллахир рахманир рахим.
Kelinglar. Assalomu alaykum. Ichkariga kiringlar. Murodjon, sizga kelishdi. Aha. Keyin. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Charchab yuribsizlarmi? Rahmat, Allohga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Ilohim, mana shu xonadonda yaxshi to'ylar bo'lsin, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Tinchlikmi-da? Yaxshimisiz Murodjon? Rahmat. Bilaman, albatta ishlaringiz juda ko'p. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Hayend so'rang mana o'zlardan. Doniyor, nima bo'ldi? Murod aka, to'g'risi nima bo'lganini o'zim ham tushunmay qoldim. Maktabdan chiqib uyga qaytayotgandim. Mahallada 3-4 ta bolalar yo'lim to'sishdi. Keyin onamni haqoratlay boshlashdi. Onasi qamalgan, onasi qamoqda, onasi odam o'ldirgan degan gaplarni qilishdi. Men to'g'risi chidab tura olmadim. Meni urish niyatim yo'q edi. U balani umuman tanimayman. Yo'limni to'sgani mayli, lekin onamni haqorat qilgani uchun men o'zimni ushlab tura olmadim, Murod aka. Menda ayb yo'q, to'g'risi. Mayli, o'zingni bos. Yaxshi bo'ladi. Jabbor aka, balkim bu bolani kimdir yollagandir. Ya'ni pul berib urdirgandir. Yosh bolalarda pul nima qilsin? Nima deganingiz bu, Murodjon? Yo'q, siz meni sal noto'g'ri tushundingiz. Ya'ni men demoqchi bo'lganim, Doniyor bu mahallada yangi, ya'ni biz yangi bo'lganimiz uchun balkim bu kimgadir yoqmagandir. Shu ma'noda balkim. Bilmadim. Yo'q, Murod aka. Men eshiting, men ular bilan umuman urush niyatim yo'q edi. Ammo lekin bu yerda onamni shani ketyapti. Agar meni haqoratlashsa mayli chidardim, lekin onamni haqoratlashsa chidolmayman. O'zimni ushlab tura olmadim. Mayli, o'zingni bos. Murodjon, bizni mahallada siz yangi mehmonsiz. Doniyorni ham qattiq xafa qilishdi, qarang. Albatta, onangni birov haqoratlab tursa chidab tura olmaysan. Men sen tomondaman, o'g'lim. Bunday qilamiz, Murodjon. Men mahalla noziri bilan birgalikda ota-onalarini topib gaplashaman. Yo'q, balkim ichki ishlarni aralashtirish shart emasdir. Yosh bolalar o'zaro kelishib olishar balkim. Yoshlik qilib qo'yishibdi. Murodjon, siz albatta mart insonsiz. Sizni mana bu uylarni qurgandan beri taniymiz. Aloqadamiz. Sizga hurmatimiz cheksiz. Rahmat. Men agar xo'p desiz, ota-onalar bilan o'zim alohida gaplashib, bu vaziyatni hammasini yaxshilikka hal qilamiz, Xudo xolasa. Minnatdor bo'laman sizga. Albatta. Rahmat. Unda menga ruxsat, Murodjon. Bir pela choy ichamiz. Boshqa safar. Rahmat. Xudo xolasa, yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Ilohim, tinchlik, salomatchilik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Rahmat. Choy ichsak bo'lardi. Rahmat, rahmat. Uzr, sizni ham bezovta qilib qo'ydik. Hechqisi yo'q, rahmat. Bilaman, sen onun nishonini himoya qilgansan. Lekin baribir qiziqonlik qilib ular bilan bekor urushding. Janjal zo'ravonlik bilan birovning nishonini himoya qilib bo'lmaydi. To'g'ri, Murod aka. Ammo lekin ular onamni ochiqchasiga haqoratlashdi. Men jim qarab turishim kerakmi-da? Ha, og'riqli va murakkab vaziyat. Ammo kechirasan-u, oying u yodaligida
sen kasalxonaga tushib qolsang yoki jinoiy ish ochilsa, oning u yoqda qay ahvolda bo'lishini hech bir o'ylab ko'rdingmi? Oying u yoqdaligida men hozircha sizlarga javobgarman. Men sizlarni o'z uyimga olib keldim. Bu minnat qilish emas. Meni to'g'ri tushungin. Ammo sen meni mahallamdagi yigitlar bilan urushganing, urushib bir muammoga duchor bo'lganingda javobgar men bo'laman. Agar Xudo ko'rsatmasin, bugun senga bir narsa bo'lganida men o'zimni kechira olmagan bo'lardim, o'g'lim. Kechiring Murat amaki. Bu yog'ini o'ylamayman. Bilasizmi, hatto meni o'zimni otam ham men o'g'lim demagandi. Rahmat sizga. Bilaman, hozir sizlarga juda ham qiyin. Lekin bizga bu hozirgi og'ir vaziyatdan o'tib olishimiz kerak. Men o'zi aslida xush xabar aytgani kelgan edim, bu ishlar bo'lib ketdi. Tinchlikmi? Qanaqa xush xabar? Juda katta umid qilish kerak emas, lekin onangni jazo muddatini qisqartirish mumkin. Bugun shunga harakat qilib keldik. Xullas, hammasi yaxshi bo'ladi deb umid qilaman. Rahmat sizga. Doniyor boya mahalla raisi kelganda onamni aybi yo'q deb aytding. Nimani nazarda tutding sen? Doniyor sendan so'rayman. Haligi axir onamning ayblari yo'q-ku. Jamshidaka onamni haqoratlagan. Shunga onamning ayblari yo'q dedim-da. Tushundim seni. Mayli, ishing bo'lsa ishingni qil. İnsanlar var, didar için yaşaydı. İnsanlar var, umid bilen yaşaydı. İnsanlar var, nima uchun yaşayotganligini ham bilmaydi. Bu yerde qancha ayol bo'lsa, har birining o'z hayoti, o'y xayollari, o'z taqdiri bor. Turfa taqdirlar, turfa xayollar. Hech biri takrorlanmas. Hech biri boshqasinikiga o'xshamaydi. Hech biri qilgan jinoyati uchun o'zini aybdor deb hisoblamaydi. Go'yoki hech biri aybsiz. Hammasining o'z sababi, bahonalari bor. Har biri o'zicha haq. Har bittasining o'z haqiqati bor. Ammo bir lahza nima uchun bu yerdaman? O'z xatoim uchun emasmi? Degan fikr xayoliga ham kelmaydi. Bilasizmi, mendan so'rashganiga advokat qanaqa xohlaysiz deyishganiga aynan ayol kishi bo'lsin dedim. Chunki ayol kishi eshitishim bo'yicha sudda yutib chiqar ekan ko'proq. Lekin sizni aynan o'zim tanladim. Tushunsangizchi, hamma ko'rsatmalar sizga qarshi.
farzandlaringizni ham ko'rsatmalar sizga qarshi. Sotib olgan xaridorni ham ko'rsatmalar sizga qarshi. To'g'ri, balki lekin sobiq xotinimni shaxsan o'z qo'li bilan qo'l qo'ygan, gapirgan roziligi bor. U hech narsani o'zgartirmaydi. Siz uyni sotib, pullarni sobiq xotiningizga yoki farzandlaringizga bermagansiz-ku? Yo'q, men endi xotinimni tezroq chiqishiga, endi sal ish yurishiga bir yaxshiroq, tuzuroq advokat yo'lamoqchi edim o'zi. Bu hech narsani o'zgartirmaydi. Chunki uy sotilgandan keyin siz hech qanday advokat yo'llamagansiz. Bolalaringizni ko'rsatmalarida esa qaynonangizga soxta hujjat berib, ularni ko'chada qoldirgansiz. Ana shu ishim xato bo'lganda. Nima? Yo'q. Shuning uchun pullarni to'liq qaytarmasangiz bo'lmaydi baribir. Bir necha yilga ozodlikdan mahrum etilishingiz mumkin. Sizga maslahatim shu pullarni to'liq xotiningizga yoki farzandlaringizga qaytaring. Boshqa ilojingiz ham yo'q. Menga qarang, siz qanaqa advokatsiz o'zi? Siz meni himoya qilish o'rniga battar qamat yubormoqchimisiz? Siz meni eshiting, hamma ko'rsatmalar sizga qarshi deyapman. Bu qilmishingiz tufayli yana keksa qaynonangiz ham vafot etganlar. Agar men advokat bo'lmaganimda, sizni qoralagan bo'lardim. Yo'q, men siz ham qoralagan bo'lardingiz. Shu kampirni ham men o'ldirgan bo'lib chiqaman oxirida. Essiz shuncha harakat. Ana Doniyor kelgan. Voy o. Ha aka, dars qilyapsizmi? Ha, dars qo'yman ukam, kel o'tir. Ha, yaxshi. Ko'zing nima qildi? Ha, bugun mahallada bolalar bilan ozgina tortishib qoldik. Nimaga bunaqa bo'ldi? Ha, endi onamni haqoratlashganiga chidab tura olmasdan urushib ketdik. Ha, yaxshi ish bo'lmapti. Qani? Ay, ozgina og'riyapti. Ha, o'tib ketadi. To'g'ri. Menga o'sha bolalarni ko'rsatib bera olasanmi? Qo'ying aka, hali qilib oldik-ku. Unda esingdan chiqmasa, men seni akamman. Nima muammolaring bo'lsa, menga aytishing mumkin. Bo'ldi. To'xtang, men ham hozir kitoblarim olib kelib, birga dars qilamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir. Adem bizga yaqinda zo'r yangiligim bor deb aytdilar. Oyim muddatlari kamayar ekan. Rostdanmi? Bu juda ham zo'r yangilik-ku. Men ham shuni aytaman-da, agar oyim tezroq chiqsalar, biz sizlarni uyingizdan ketgan bo'lardik. Ahmoqona ishlarim, gaplarim uchun kechiring. Rasa o'ylamay tilingizni og'ritdim. Hech qisi yo'q, hammasi o'tib ketdi-ku. To'g'risi, o'shanda sizlarni ko'rib odammi sizlardan qizg'anganmi? Oyimdan keyin odammi yo'qotib qo'yishdan rasa qo'rqaman. Bu olamda ishongan odamim adam. Ayniqsa oyimmi erta o'limlari mana adamga ipsiz bog'lab qo'ygandi. Adamdan xavotir olaveraman. U mana suyangan tog'.
Shuning uchun ham sizlarni mana usni ko'rayotgandek tuyuladi. Seni yaxshi tushunaman. Onam qamalgach ayniqsa bu vafot etganlardan keyin manam ayrılık nimaligini anglab yetdim. Shuning uchun seni boshdan qilib kelayotgan qiluvlaringga chidashga o'zimda kuch topdim. Mani oyim baribir qachondirlar qaytib keladilar, bilaman. Lekin seni oying qaytmaydilar. Shuni bilganim uchun ham hamma qiluvlaringga ko'z yumdim. Senga mana og'irroqligini tushunaman. Chunki qiz bola uchun onasini yo'qotishdan og'irroq musibat yo'q. O'sha tunni hech qachon yodimdan chiqarmasam kerak. Oyim ancha vaqt kasal bo'lib yotdilar. Lekin men tuzaladilar deb umid qilgandim. Afsus. Saratonga davo yo'q ekan. O'sha kuni adamga aytib, oyim yaxshi ko'rgan pushtirangli gullarni keltirganmiz. Onamni quchog'i chinni gullarga to'lib ketgandi. Onam juda xursandlik ko'rinardi. Keyin bilsam, bizani qo'rqmasin deb shunaqa qilgan ekan. Ularni yonlarda o'tirib uxlab qo'ygan ekanman. Ertalab tursam, o'z o'rnimda uxlayapman. Shoshib chiqib qarasam, oyim o'rnilari bo'm-bo'sh. Ada, oyim qanila deb so'rasam, yalinsam ham etmadilar. Keyin o'zim hammasini tushunganman. Ishonasmi, bir necha yil o'rganlariga ishonib yurganman. Go'yoki shu ishi ochiladi, oyim kirib keladilar deb o'ylaganman. Pushtirangli gullarni esa hozir ko'rgan ko'zim yo'q. Chunki ular onamni eslatib yig'latadi. Seni yaxshi tushunaman. Asalam yig'lamagan. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Boshqa yig'lamagan, xo'p? Endi men seni opayman. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p? Assalomu alaykum, oyi, tuzumsiz? Yaxshi, o'zingiz qanaqasiz? Nima? Jasur akam dadamga qo'ng'iroq qildilarmi? Rostdanmi? Nima? Jasur akam qamalar ekanmi? Dadamdan yordam so'rabdimi? Voy. Hali hech narsasi yo'q firibgar ekanmi? Voy, ablahi.
Sobiq xotinini uyini sotgan? Nimalar deyapsiz oyi? Uy xotininikimi? Voy og'anchiye. Menga u 3ta bolamni tashab, 4 xonali uyni xotinimga berib, kostyumi yelkam kelib chiqib keldim degandilar-yu. Aldagan ekanda yaramas. Ablah. Uyni xotiniga sotib olib bermaganmi shunda oyi u? Meni aldatdi-da u. Oyi, men uni quruq savlatini nima qilaman? Hech vaqosi yo'q bo'lsa, daf bo'lsin. Voy, ablah, yaxshiyam qonuniy xotin emasman. Nikohimiz ham yo'q-a. Hech nimasi yo'q erkak menga kerak emas, oyi. Daf bo'lsin yolg'onchi. Mayli, xo'p, oyi bo'pti. Voy, yaramas. Yana menga uchastka beraman degandi-ya. Yaramas. Boshim yuramanmi men uni? Voy, ablah. Va nihoyat o'rto Jamshidga o'sha so'ragan pullarni berib yubordim. Do'stim, sen shuncha mablag'ni o'zing tanimagan ayolning muddatini kamaytirish uchun berib yubordingmi? Shunday qilishim kerak edi. Lekin bu ishing martni ishi. O'sha dilbaring buni qadriga yetarmikan? Buni qadriga yetish shart emas. Birovga yaxshilik qilsang, uni senga qaytishini kutib yashamaysan-ku axir. Bo'lmasam sen ham birovning janozasiga borma, chunki u ham seniki kelmaydi degan gap bor-ku. Seni tushunaman, do'stim. Lekin keyingi qiladigan ishingdan avval o'sha dilbaring bilan yaxshilab gaplashib ol. Hali u seni bu yaxshiligingni qabul qiladimi, yo'qmi? Jamshidga davosini qaytarish uchun pulni berganimni aytmayman. Lekin dilbarga qo'yilgan keyingi moddani olib tashlash uchun o'sha mablag'ni qoplash kerak. Bu juda katta mablag'. Uni roziligi kerak bo'ladi hali. Chunki mablag' uni nomidan qoplanadi, do'stim. To'g'risi, bu haqda bilishini xolamasdim. Lekin noiloj. Bilmasa bo'lmaydi, do'stim. O'zi shundoq ham unga juda ko'p yaxshilik qilding. Bolalari senikida, muddatini kamaytirding. Shu tushirgan eridan pulini olib beryapsan. Sendan bir umr minnatdor bo'lsa arziydi. Qo'ysin-chi, do'stim. Mani o'rnimda har qanday odam bo'lganda ham shunday qilgan bo'lardi. Yo'q, sen u ayolni sevasan. Shuning uchun ham hamma narsaga tayyorsan. Ammo u senga nisbatan qanday munosabatda bo'ladi? Shuni bilish kerak. Chunki javobsiz va qadrlanmagan sevgi juda ham og'ir bo'ladi. Undan vaqtida qutulish kerak. Kulma, do'stim. Men o'zimni boshimdan o'tgan uchun senga aytyapman. Yo'q, o'rta. Men sen ustingdan kulayotganim yo'q. O'zim ustimdan kulayapman. O'sha aytganingdek, dilbar bilan javobsiz qolgan meni sevgim yillar davomida yuragimda yashaydi. Endi ikkita farzand otasi bo'lsam ham javobsiz sevgimdan qutolmasdan yuribman. Ha, tushunarli. Unda senga juda ham og'ir bo'ladi, do'stim. Mayli, sabr bersin senga. Men endi ketishim kerak. O'rta. Ko'rishamiz. Sog' bo'l. Baxtiyorova. Sizga xush xabar olib keldim. Siz beysbol tayoqchasi bilan urgan Jamshid Aliyev o'z da'vo arizasini qaytarib oldi. Shu bilan sizga qo'yilgan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 2597 moddasi 1-chi qismi sizdan olib tashlanib, jazo muddatingiz qisqartirildi.
Nima dedingiz? Yana bir marta qaytaring. Men hozir to'g'ri eshitdimmi? Jamshid Aliyev davosidan voz kechdi dedingizmi? Ha. Aniq eshitdingiz. U o'z davosidan kechdi. Bo'lishi mumkin emas. U o'z gapidan kechadigan odam emas-ku. Bilmadim. Balkim vaqt o'tib vijdoni uyg'onib qolgandir. Yana kim biladi deysiz? U juda ablah odam edi. Meni pullarimni qaytarmadi. Endi esa kutilmaganda davosidan kechdimi? Voy. Nahotki meni sira ishongim kelmayapti bunga. Xuddi tushga o'xshaydi. Men tush ko'rayotgandekman. Lekin bu haqiqat. Endi sizga qo'yilgan ikkinchi ayblov bo'yicha mablag' qoplab berilsa, siz ozod bo'lishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Lekin shuncha mablag'ni men qayerdan olaman? Kim qoplab beradi? Balkim o'sha soxta firmadagilar topilib qolar-a? Bilmadim. U firmani topish uchun yillar ketishi mumkin. Balkim bunaqa soxta firma umuman topilmasligi ham mumkin. Shuning uchun eng yaxshi chora o'sha mablag'ni qoplash. Tushunyapsizmi? O'zi o'sha Jamshid Aliyev davo arizasidan kechgani ham katta bir baxt. Mo'jizani o'zi bo'ldi. Lekin ko'ryapsizmi? Oddiy hayotingizda ham mo'jizalar uchrab turadi. Demak, umid bilan harakat qilish kerak. Hali hammasi oldinda. Shunday. Dastlabki muvaffaqiyat bilan sizni tabriklayman. Rahmat sizga. Rahmatni menga emas, Murodjonga aytasiz. Hali Jamshid Aliyev o'z davosidan ketishi uchun Murod uni majburladimi? Yo'g'e. Nimalar deyapsiz? U birovni majburlaydigan odam emas. Murodjon, sizni ishingiz bilan shug'ullanishimga ko'ndirgandi xolos. Men hattoki umidimni uzgan vaqtimda ham Jamshid Aliyevni insoniylik taraflama gaplashib ko'rishga undadi. Tushunyapsizmi? Men ham xuddi sizdek Jamshid Aliyev o'z davosidan kechmaydi deb o'ylagandim. Murodjon, u bilan gaplashing, vaziyatni tushuntiring deb turib oldi. Shundan keyin men astoydil sizni ishingizga kirishib harakat qildim. Rahmat sizga. Tushunarli. O'tir. Sizlar o'tirib turinglar. Onangiz keladi. Ha. Dildora, hozir oyimiz bilan ko'rishamiz, a? Ha. Ana keldilar. Oyi. Oyi. Oy bolalarim. Oyi. Oyi. Oy Dildora. Oyi. Sog'lomonmisizlar? Oyi, yaxshimisiz? No.
Doniyor qani? Oyjon, Doniyor o'qishida muhim musobaqasi bor ekan, kela olmadi. Oyjon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Sizlar qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Hammasi yaxshi. Qizim, sen qandaysan? Yaxshi. Oyjon, men bolam. Doniyor o'qishlari qalay? Yaxshi. Ha, Murod amaki, hamma e'tiboringni o'qishga qaratgin dedilar. Berilib o'qiyapti. Bugun ham muhim musobaqasi bor ekan, shunga kela olmadi oyjon. Kechiringlar meni bolalarim. Sizlarni sog'inib ketdim. Sizlarni sog'indik. Ha, Murod amakilardan boshqa tanish bilishlar kelyaptimi? Xabar olyaptimi sizlardan? Oy, dugonam Dilfuza bilan gaplashdingmi? U menga yordam beraman degandi. Qo'ng'iroq qilinglar. Siz ketganingizdan keyin hamma bizdan yuz o'girdi. Qo'shdilar, tanishlar, hamma. Siz ketgach, bir oydan keyin pulimiz qolmaganda Dildora opaga qo'ng'iroq qildim. Mani boshqa bezovta qilmanglar. Dilbar mani kechirsin dedilar. Bolalar, meni kechiringlar. Doim Dildoraga ukol qiladigan Sharif opa bor-ku. U ham meni boshqa bezovta qilmanglar dedilar. Jonim qizim. Oyi, siz ketgach hech kim qolmadi. Bu ham shundan kasal bo'lib qolgandilar. Sizga o'tgan gal aytganimda dadamni qilgan ishini ko'tara olmay o'ldilar. Bola jonim, bilaman. Baxtimizga Murod amaki bo'lmaganlarida bilmadim biz nima qilardik. Oyi, o'sha kuni ham Murod amakiga telefon qildim. O'z uylariga olib ketdilar. Ularnikida yashayapmiz hozir. Bolajonim, oyjon, qizim. Meni kechiringlar. Lekin Murod oma ketdilar. Adelani toptirib, pullaringizni qaytartirib beraman dedi. Oyi, agar pullarimizni qaytarib olsak, alohida ketamiz. Ketamiz, qizim, ketamiz. Ketamiz. Ketamiz bolalar. Bosh qo'y, sotib olamiz. Sotib olamiz bolam, sotib olamiz. Qizim, qo'ychoning uyiga qaytasiz. Qaytaman bolam, qaytaman. Sizlarni sog'inib ketdim. Siz qiynalmaysiz. Kechiringlar meni bolalarim. Kechiringlar. Ой, молодец! Байрам экен ку! Ана, учрашувлар қалай ўтди? Боларингизни дидорига тойиб келдингизми? А, опа, боларимни дидорига тоя олмадим. Ҳозиргина кечди. Мен шунақа кунларда улар билан вақт ўтганини ҳам сезмай қолдим. Қарайлар, шунча нарсалар олиб келишди. Сен чиндан ҳам бахтли аёлсан, сенга ҳавасим келади. Раҳмат. Мана, ойна. Қани, олинглар. Rahmat. Olaylik. Rahmat. İkita olaylikmi? Rahmat. Mana, menga ham. Yo'q, olay. Ancha bo'ldi shirinlik yemaganimga. Ancha bo'pti-ya. Unaqa durdonaqa bilmasam. Ha, u bizdan arazlagan. Nega? Nima bo'ldi? O'zi tilini tiyomay Nozimani ustidan kulgandi. Nozima ham ayab o'tirmadi. Lekin rostdan ham Durdona o'zidan ketdi. To'g'ri. Bu yerda o'zi hamma bir umid bilan yashaydi. Shu umidni birov o'ldirmoqchi bo'lsa yomon bo'lar ekan. To'g'risi janjalni men boshladim. Durdonani o'zi meni dilimni yomon og'ritdi. Uni urmoqchi emasdim. Lekin o'zi so'rab olgandek bo'ldi. Bilasizmi, menga har kuni bir yigit shirinlik olib keladi. Kimligini hanuz bilmayman. Hatto u bilan gaplashish mumkinligini ham bilmayman.
Durdona bo'lsa, uni o'zing o'ylab topgansan. Shirinlikni o'zing kiritayapsan deb kamsitdi. Shunga chidab tura olmadim. Bo'lar ish bo'pti. Bo'ldi, qo'ying, o'zingiz ayblayvermang. Ha, men ham shuni aytaman-da. Bu tentakni tomoqdan o'qat ham o'tmay turibdi. Ey. Birovni ustidan kulishga, umidini sindirishga, uni masxara qilishga hech kimning haqqi yo'q. Men Durdonaga o'zim gapiraman. Gapirma unga. Foydasi yo'q. To'g'ri, foydasi yo'q. Men ham gapirmadim. Ertalab meni hayotimni saqlab qolgan bo'lsa ham. Men ko'rishgani ketganimda shuncha gap bo'pti-ya. Men bexabar bo'lib qopman-da. Yaxshi ham bexabar bo'lib qopsan. Bo'lmasam Shahinani urib o'ldirib qo'yardik. Rayani qanaqa urganingni ko'rganman-ku. Opa, yana shu Shahinami? U qiz hech qachon odam bo'lmaydi. Bu gal qayerdandir pichoq topib olibdi o'tirrancha. Pichoq topmagan. Unga pichoqni yegulik bilan kirgizib berishgan. Qayerdan bildingiz? Taxmin qilyapman. Undan hamma narsa kutsa bo'ladi. To'g'ri. Yaqinda unga narsalar kiritishgandi. Mana gap qayerda ekan. Unaqada ehtiyot bo'lish kerak ekan bundan. Chunki bir marta eplolmagan odam o'sha ishini yana takrorlashi mumkin. To'g'ri. Peshonada yozilgani bo'ladi. Bir gap bo'lar. Kelinglar, kofe ichaylik. Ha, ya, kiring. Ha. Qani, choyni qo'yma. Qani. Mana bularni yeylik. Kech bo'lib ketdi-ya. Murodjon qizlarni olib ayollar koloniyasiga ketdi-ya. Juda uzoq qolib ketishdi. E'tibor apa? Ha, qizim, tinchlikmi? Hozir Xulkar opam bilan Dildora kelishadi. Ha. Oyligini ko'rib kelishyapti. Qatdan kelsalar oyili yaxshimikan deb so'rama. Xo'p, qizim, xo'p. Gaplaringiz og'ir bo'lishi mumkin-da. Keyin Xulkar opamga alohida sutli kofe qilib bering. Opam shunaqa kofe yaxshi ko'radilar. Dildoraga esa kechki ovqatdan keyin shokolad berish esingizdan chiqmasin. Uni kechki ovqatdan keyin o'z xonamga olib kirib o'ynatmoqchiman. Bugun uning uchun ataylab Lego sotib oldim. E'tibor apa, nega menga bunaqa qarayapsiz? To'g'risi seni taniy olmayman, qizim. Uzr, oy, qizim devordim, Sohibaxon. Opajon, siz meni xohlaganingizcha qizim devoring. Chunki siz meni oyimning o'rniga o'zingiz o'stirdingiz. Haqqingiz bor. Aytgancha, shu kunlarda qo'pollik qildim. Kechiring meni. Boshqa hech qachon qo'pollik qilmayman. O'zimni aqlli qizim. Lekin kechirdingiz-a? Xafamas sizdan menda. Ko'z tegmasin. Yaxshi tarafga o'zgargani rost bo'lsin. Ey,
Sizler bu yerge yakında koçup geldiler ya? Yakında koçup geldik. Hulker apa seni Rostam apayın mı? Ana küçükkine kızca seni senin mi? Nam ki kop sol bir vurasın, dersini kıl. Hop. Yine bir sol versem mi? Yapır. Oyun kanlı? Oyum yok. Yok oyum. Hafa kılıp koygen bulsam uzura. Menga qara. Menikini ham yozib berasam. Iltimos. Xo'p, ma. Qara, menga odam yangi telefon olib berdilar. Voy, zo'r ekan-u. Lekin bizga ruxsat bermaydilar. Maktabga olib borishga ham ruxsat yo'q. Sanda yo'qmi? Yo'q. Sharbat ichasanmi? Yo'q. Shirinlikchi? Yo'q. Bo'pti, pastga tushib kelay. Yozib turgan, xo'p. Xo'p. Bugun o'zim sizni chiroyli qilib qo'yay. Ha, Dilbar, tinchlikmi? Haniga bu xomush tortib qolding? Xuddi qadimgi zamonda majburlab uzatayotgan qizga o'xshaysan-a? Nega keldi-ekin deb xavotir olyapman. Lekin bir tarafdan u bilan ko'rishgim kelmayapti. Qo'ygin, shunda kayfiyatimizni rasvo qilmoqchimisan? Axir menga ham oson emas. Xo'sh, bu yerda kimga oson? Qani menga aytchi. Hoy qiz, sen hali ham tushunmadingmi? Bu yerdagilar asli didordan didorgacha yashaydi. Axir seni ko'rib hammamiz xuddi biz uchrashuvga chiqayotgandek xursandmiz. Mana shu yerda hammamizni yuragimizda umid, orzu-havas bor. Hali kelguningcha uchrashuv qanday o'tdi ekan? Nima bo'ldi ekan deb hammamiz yuragimizni qovushlab o'tiramiz. Aslida bu narsa bizga kuch beradi. Sen esa bormayman deysan-a? Eh, bu yerga tushgan ayollarni ko'plarini yaqinlari kechib ketgan. Bir marotaba ham xabar olishmaydi. Sen hozir shu uchrashuvni baxtini his qilmayapsan. O'sha yigitni Guli men uchrashuvga taklif qilganda, я бы с удовольствием к нему вышла. Халиям кечмас опа. Орнизге мана мен чиқаман учрашувга. Йигитни Гули мени кўрса, албатта севиб қолади. Севиб қолишам гапми опа? Ёнингизда қоламан деб туриб олади. Қана. Қизим. Mayli, tayyormisan? Tayyorman. Sizga oq yo'l opa. Yaxshi bor, yaxshi bor. Mayli, rahmat. Mayli. Opa. Qanday baxt. Qanday baxt. Endi meni ham bo'yantirib qo'ying. Xo'p. Xo'p. Dilbar, yaxshimisan? Tinchlikmi? Yo'qlab kelibsiz. Seni ko'rgani keldim. Qo'ying shu gaplaringizni.
Jamshid davosidan kechgan. Agar o'sha soxta hisob raqamidagi pullarni qoplab bersa, ozodligi tezroq chiqasan. Bilaman. Bu haqda menga advokat aytgandi. Ammo meni buncha mablag'im yo'q. Demak, o'sha modda bo'yicha berilgan muddatni o'tab chiqishimga to'g'ri keladi. O'sha mablag'i men senga o'tkazib beraman. Shunda muddatingdan avval chiqasan. Yo'q, kerak emas. Nega axir? Sen ozod bo'lasan axir, chunvossanmi? Bolalaringni oldiga qaytasan. To'g'ri. Ozodlikka chiqib, bolalarimni oldiga qaytishim mumkin. Bu meni katta orzuyim. Ammo sizdan qarzdor bo'lib qolishni istamayman. Sen mendan hech qachon qarzdor bo'lmaysan. Men senga begonaman, to'g'rimi? Agar shu ishni nomart ering qilmoqchi bo'lganda, jondib rozi bo'lgan bo'larding. Kechirasiz. O'sha nomart erimdan bunaqa ish chiqmasligini o'zim ham juda yaxshi bilaman. Buni yuzimga solish ish shart emas. Kechirmani, men o'ylamasdan gapirib yubordim. Meni g'irt begona deb ko'rganingga og'zimdan chiqib ketib qoldi. Bilaman. Qamalganimdan boshlab to'shu kungacha yordam berib kelyapsiz. Agar siz bo'lmaganingizda, bolalarim ko'chada qolardi. Ularni taqdiri nima kechardi, tasavvur ham qila olmayman. Ularni o'z farzandlaringizdek, uyingizga, oilangizga qabul qildingiz. Shuning uchun sizdan minnatdorman. Onamni dafn qildingiz. Hattoki sizga qanday minnatdorlik bildirishni ham bilmayman. Yana buni ustiga Jamshidni menga bergan davosidan ketishiga ham ko'ndirdingiz. Bu ishda katta yordam berdingiz. Bilaman, sizga ham oson bo'lmadi. Chunki Jamshid osonlikcha bu ishdan voz kechadigan odam emas. Shuncha g'amxo'rligingizdan keyin bu yordamingizni qabul qila olmayman. Nega? O'zi shundoq ham sizga juda ham ko'p og'irligim tushib ketdi. Iltimos, tushuning, ozodlikka chiqishim uchun sizdan qarzdor bo'lishni istamayman. Meni to'g'ri tushuning. Bu juda katta mablag'. Sizni o'z oilangiz, farzandlaringiz bor. Bilaman, siz bu mablag'ni topa olasiz. Lekin meni deb qiynalishingizni istamayman. Men esa sizdan qarzdor bo'lishni istamayman. Dilbar, men sen uchun hamma narsaga tayyorman. Bunga ishon, iltimos. O'sha mablag'i qoplab, men seni betdan tezroq kechki imkoniyat bergin. Ayol kishi ozodlikdan mahrum bo'lishi bu juda ham og'ir. Seni bu yerda ko'rib, meni o'zimni yuragim ezilyapti. Yo'q. O'zi shundoq ham meni deb qancha jon kuydirgansiz. Bilaman. Ammo endi bunisi. Meni to'g'ri tushuning, rozi bo'la olmayman. Siz o'sha mablag'ni o'z hisobingizdan qoplab, meni bu yerdan chiqishim uchun to'g'ri, sizni bilaman. Lekin sizni oldingizda bosh ko'tarib yura olmayman. Meni to'g'ri tushuning, iltimos. Men bu yerdan boshimni tik ko'tarib, yuzim yorug' holda chiqib ketishni xohlayman. İltimos, mendan xafa bo'lmang. Dilbar, sen mendan hech qachon qarzdor bo'lmaysan. Men buni qarzni bermoqchi emasman. Axir inson o'zi sevgan odamiga yordam berishga haqqi bor-ku. Meni qo'limdan keladigan yordamni berishdan mahrum qilma, iltimos. Yo'q. Agar nasib qilgan bo'lsa, o'sha Germaniyadagi soxta hisob raqami egalari topilar. Aybsizligim ham isbotlanar. Lekin o'sha mablag'ni siz qoplab, hisobingizdagi pullar evaziga bu yerdan chiqishni umuman xohlamayman. O'zimni sizdan qarzdor his qilib yashash, tushuning.
Bu yordamingizni qabul qila olmayman. Meni kechiring. Dilbar, Dilbar, to'xta, Dilbar. Kelyaptilar. Ana keldi. Keldingizmi, opa? Tinchlikmi? Opa, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlik. Hech tinchlikka o'xshamayapti-da. Gapir, nima bo'ldi yana? Gapirganim bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi, opa. Lekin sal bo'lsa ham darding yoziladi. Juda chigal vaziyatda qoldim, to'g'risi. Qamoqdan chiqishimga imkon bor, ammo ilojim yo'q. Voy, bu nima deganing? Tushunmadim. Imkoni bo'lsa-yu, iloging bo'lmasa. Ha. Bu nima degan gap? Mundoq tushuntirib gapir. Kitobga qilmasdan to'g'ri tushuntir. Murat mendan bitta moddani oldirgach, ikkinchi modda bo'yicha o'sha meni bo'ynimga qo'yilgan mablag'ni o'z hisobidan to'lashni taklif qildi. Mana shundagina ozod bo'lishim mumkin. Yaxshi-ku. Ha, jon demaysanmi, tentak? Axir ozodlikka chiqasan-ku. To'g'ri, opa. Sen rozi bo'l, o'ylab o'tirma. Yo'q, men bunday qila olmayman. Voy, tentagi. Shunchalik ham ahmoq bo'lasanmi, a? Birov seni ozod qilaman desa-yu, sen bo'lsang, yo'q deb tushkunlikka tushib o'tirsang. Kallang joyda mo'zi seni? Kallam joyda emas hozir. Shuning uchun ham Muroddan qarzdor bo'lishni istamayman. Bu juda katta pul. Murod bu pulni bergandan keyin meni tinch qo'yadi deb o'ylaysizmi? Bir umr uni oldida tilim qisiq bo'lib, u nima desa shunga ko'nib yashashimga to'g'ri keladi. Men shundan qo'rqyapman. Uni har ko'rganimda undan qarzdorligimni his qilib, ezilishni istamayman. Qachondir men bilan urushsa yoki ranjitsa, qamoqdan u tufayli ozod bo'lganimni yuzimga solib minnat qilishini istamayman. Endi tushunyapsizmi? Bir tarafdan to'g'ri gaping. Farosating bor ekan seni. Ha, men bu yoqni o'ylamabman-da. Bu yerdan ozod bo'lsang bo'ldi debman. To'g'ri aytasan. Erkak kishidan qarz bo'lish yomon. Keyin bir umr minnat qiladi. Undan ko'ra och qornim, tinch qulog'im deb shu yerda o'tirganing ham yaxshi. O'zi shundoq ham bitta moddangni olib tashlab, muddating qisqartirildi. Bu yog'iga amallab chidaversang, vaqt shamoldek o'tib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi, kuyinma. Yuraymaysiz bu endi. Keldik. Hoz kelaman, opa. Murodning taklifini rad etib to'g'ri qildimmi-kim? Undan qarzdor bo'lib qolishim aniq edi. Unga bo'lgan tuyg'ularimga qarzdorlik hissi ham aralashib qolishini istamayman. Yoshlikda undan voz kechishimni o'zi menga qanchalar azob bo'lgan.
o'shanda o'zimdan o'tganini faqat o'zim bilganman. Qanchalik qiynalganimni, tunlari uxlamay yig'lab chiqqanlarimni eslasam. Lekin men ilojsiz edim. Afsuski, hozir ham xuddi shunday ilojsizman. Murod o'zi shunda ham menga ko'p yaxshilik qildi. Bolalarimni o'z qaramog'iga oldi. Onamni dafn qildi. Mendan xabar olib turibdi. Lekin men u uchun kimman? Shunchaki kursdosh deb bilaman o'zimni. U esa erkak kishi. Meni yaxshi ko'rdi. Ammo men uni hayotini barbod qilishni istamayman. Meni qutqaraman deb o'zi yillar davomida halol mehnat qilib topgan pullarini so'radi. Hozir xayoli meni ozod qilish bilan band. Ha, shunday qiladi ham. Ammo keyinchi o'zi qiynalib qolsa nima bo'ladi? Minnat qilib meni ayblamasmikin? Seni deb shunday qilganman desa, tamom bo'laman-ku. Ey Xudoyim. Ko'nglimda avaylab kelayotgan bittagina gavharim ham yerga tushib, chil-chil sinib ado bo'ladi. Yuragim ham chilparchin bo'ladi. Jonsiz haykalga aylanib qolaman. Qizim. Sohibaxon. Hali uxlamadingmi? Tinchlikmi? Adam hali kelmadi-la. Yo'g'e. Qo'ng'iroq qilib ko'rdingmi? Agar bironta muhim ishlari bo'lsa, bezovta qilgim kelmayapti. Kelib qolsa-la kerak. O'zi adam uyga kelmagunlargacha xotirjam uxlamayman. Bilasiz-ku. Ha qizalog'ima. Joning sog' bo'lsin. Bemalol yotib uxlayvering, xo'pmi? Ha. Dadang kechroq kelsalar kerak. Boya qo'ng'iroqlashgandim. Kechroq kelaman dedi. Shuning uchun sen xavotirma tur bola. Vaqtliroq uxlagin, xo'pmi? Ha. Ha qizalog'ima. Dilbar. Shuncha yillardan beri faqat seni o'ylab yashayotganimni bilarmikansan? O'shanda amakini gapi bilan meni rad etib, jasurga turmushga chiqqaningda dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib ketgandi. Yigit boshim bilan oddiy bir xonadon qizidan rad etilganimga chidolmagan bo'lsam, qalbim bilan seni
ilojsizlikdan bu ishni qilganingni ota o'rnida ota bo'lgan amakinga qarshi chiqa olmaganingni his qilganman. Sani to'ying kuni o'limimga rozi bo'lib ketganman, Dilbar. Alam ustida ota-onam topgan qizga shartta rozilik berib yuborganman. Rafiqam yaxshi ayol edi sho'rlik. Lekin u baribir san emasdi. U menga jilmayib qaraganida, shirin so'zlar so'zlaganida, men uni o'rnida faqatgina sani ko'rdim. Sani o'ylab yuragim ezilardi. Sho'rlik, rafiqam Sarvinoz, u buni his qilardi. U meni o'tmishimni bilardi. Tanish bilishlardan muhabbatim qissasi unga ham yetib kelgandi. Sho'rlik ammo bir marta ham og'iz ochib meni ayblamagan. O'zini buni bilmagandek tutardi. Uni sevmagan bo'lsam ham yomon muomala qilmaganman. O'zaro hurmatda yashadik. U hayot vaqtida seni o'ylamaslikka urinib yashadim, Dilbar. Hattoki qayerda ekanliging, qanday yashayotganingga qiziqmadim ham. Balki Sarvinoz hayot bo'lganida taqdirga tan berib yuborgan bo'larmidim. Bilmadim. Ammo Sarvinozning og'ir xastalikka chalinishi, bevaqt o'limi meni dardlarimni yangiladi. U borida sansizlikka ko'nikib, u bilan ovunib yashaganimni his qildim. Kamiga ketma-ket ota-onamning bevaqt vafoti meni butunlay tamom qildi. Oxiri seni izlab topishga qaror qildim. Seni shuncha yildan keyin ko'rib yuragim urushdan to'xtab qolay dedi. Seni qayta ko'rib shuni tushunib yetdimki, men seni o'ylamay yashashga harakat qilyapman deb aslida o'zim aldagan ekanman. Aslida sen meni yuragimda yashab kelayotgan ekansan. Oilaviy hayoting buzilib bo'lganligini, ering bilan shunchaki qog'ozda nomiga eri xotin ekanligini bilganimdan keyin ko'nglimda yana umid uyg'ondi. Sen esa o'shandan beri meni ko'ksimdan itarib rad etib kelyapsan. Men esa sababini bilolmay hayronman. Sen bilan gaplashadigan gaplarim shunchalik ko'pki, lekin bularning bittasini ham dil yorib senga ayta olmayman. Bunga yo'l qo'ymaysan, o'zingdan nari itarasan, ko'ngil yorishga qo'ymaysan. Bugun ham chin dildan yordam bermoqchi bo'lsam rad etib yuragimni parchaladi. Mana shu firmaga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar shu yerda. Ko'rib chiqishingiz mumkin. Juda ham ishonchli, obro'li, mas'uliyatli firma. Odam hayotda bir marta bo'lsa ham tavakkal qilmasa bo'lmaydi. Hech narsaga erisha olmaysiz. Mana meni gapimga kirib, kam bo'lmadingiz, to'g'rimi? Katta sexni egasi bo'lib o'tiribsiz. Trening dressdek obro'li firmani tenderda ham g'olib chiqdingiz. Juda katta buyurtmaga ega bo'ldingiz. Shu tenderda ham qatnashishga ikkilanib turgandingiz. Ana endi yana bir marta tavakkal qilsangiz bo'ldi. Sizga aytsam,
Hozirgi muvaffaqiyatlardan ko'ra ikki barobar ko'prog'iga erishasiz. Lekin bu juda katta mablag'da. Yana oldindan to'lashim kerak bo'lyapti. Agar ular shartnomani o'z vaqtida bajarmay, texnik uskunalarimiz yetib kelishi kechikib qolsa bormi? Nega ha deb yomon narsalarni o'ylayverasiz? Dilbar odam faqat yaxshi narsalarni o'ylash kerak. Axir Germaniyadagi eng ishonchli firmalardan biri. Ma'lumotlarni o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Siz uchun katta ko'rinayotgan mablag', ular uchun pista bo'choqdek gap. Bir haftaga qolmasdan yetib keladi. Xavotir olmang. Axir o'zingiz ko'rib chiqdingiz-ku. Unaqa narx hech qayerda yo'q. Sizga tavsiya qilgan narximiz boshqa yerda ikki barobar qimmat. Ishqilib bu narx arzonligiga qaraganda sifati past emasmikan? Nimalar deyapsiz? Ularning shiori shu: arzon narx, yuqori sifat. Hozirgi kunda ularda chegirma ketyapti. Agar shu vaqtda olib qolmasak, ikki oydan keyin narx ikki barobarga oshadi. Balki shu o'zimizni texnik uskunalarimizda bosib ishlasak, buyurtmalarni vaqtida ulgurarmiz. Nima deysiz? Yo'q, ulgura olmaysiz. Ishchilaringizni uyga ketkizmasdan 24 soat qamab ishlatsangiz ham, o'zingiz qo'shilib ishlasangiz ham ulgura olmaysiz. Buyurtma hajmi juda katta. Sizdagi texnik uskunalar esa deyarli eskirib qolgan. Sexga esa yanada tezroq ishlaydigan uskunalar kerak. Mana kechani o'zida deyarli 5 ta uskunangiz ishdan chiqdi. Usta chaqirtirib, atiga 3 tasini tuzatdik. 2 tasini esa hali ham tuzata olmadik. Bugun mana yana tikuv mashinalarini ustalar kavlashtiryapti. Bu ketishda nima bo'ladi? Buna ishlash bilan oldinga siljib bo'lmaydi. Har qanday ishda ish quroli yaxshi bo'lmasa, natija ko'ngildagidek bo'lmaydi. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Mana shu texnik uskunalarni o'zimizdan olsak-chi? Birinchidan, qimmatga olasiz. Ikkinchidan, sifati chet elnikidek bo'lmaydi. Sifatiga kafolat beramiz deyishadi-yu, buzilsa ulardan darak yo'q. Isbot ham qila olmaysiz. Lekin bu baribir juda katta mablag'da men uchun. Tenderda berilayotgan mablag'larni deyarli hammasi o'sha mablag'larni texnik uskunalarga ishlatib qo'ysam, buyurtmani vaqtida bajara olmay qolsam-chi, keyin nima bo'ladi? Nega yomon niyat qilaverasiz? Germaniyadan keltirilgan uskunalar bilan muddatdan oldin topshirasiz. Buyurtmalaringizni hammasini. Ko'zingizni bir ochib yumguncha tezlikda bajarib tashlaysiz. Xo'sh, bo'lmasam mana shu texnik uskunalar yetib kelgandan keyin pulini bersa bo'lmaydimi? Nimaga ular sizga hech qanday xarajatsiz texnik uskunalarni yuborish kerak? Hoy inson, tushuning. Ular bitta mijozni deb xalqaro bozordagi o'z obro'yiga putur yetkazishni xohlamaydi. Ishoning. Buncha imilladingiz, temirni qizig'ida bosish kerak. Shartta pulni o'tkazib, bir haftadan keyin Germaniyadagi texnik uskunalar bilan ishni davom ettirish kerak. Bunaqa mablag'ni ushab o'tirursiz, oxiri sexdagi eski texnikalar bilan buyurtmani vaqtida bajara olmaysiz. O'sha pulni ham qaytarib berasiz. Oqibatda esa pulsiz, hech narsasiz qolasiz. Demak, siz kafil bo'lganingizga qaraganda juda ishonchli firma. Shunaqami? Ha-da. Men yomon narsa tavsiya qilmayman-ku sizga.
Şu gün geçe miyeni gelpem gekere bir yaman bol dizmi? Yok. Onda kefalet ne mi boladı? Bana şu teknik uskunalarını öz vaxtada yetip geliş kefaleti çi? Kefaleti? Bana kefalet. Korup çıkışız mümkün. Karayın. Kança teknik uskunalar satken o kampanya. Bitti sizi polizge zor mu olar? Künüge yüzler, milyonlar buyurtma alışadı. Cüdeyem kette pulla eğlentirşadı olar. Bitti yine mıcazını pulüge karab kalışmagen olar. Berlin'de kalk merkezde ofisleri var. Bütün dünya boyla filyalleri var. Bu yerde manzili anık yazılgen. Yani şunu diyeyim, menge işanmayapsız. Pullu hesablarga o'tkizgach, uzağı bir haftan içide teknik uskunalar qo'lingizda bo'ladi. Bu anık, fakt. Hop, ko'ndirdingiz. Pullarni qachon o'tkazish kerak? Qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi. Shunchaligim sodda bo'laman. Jamshid bergan soxta ma'lumotlarga ko'r-ko'rona ishonib, hamma tadbirkorlar shunday qiladi desa, xo'p deb shuncha pulni o'tkazib yubordim. Odam degan menchalik sodda gol bo'ladimi? Aqlim qayerda edi o'shanda? Qimmatroq bo'lsa ham, pulim yetganicha shu yerda ko'z oldimda naqd bo'lgan texnik uskunani sotib olib qo'ya qolmayman. Korpamga qarab oyoq uzatsam bo'lmasmi deya. Xorijning narsasini orzu qilmay. Xorazqand chetelniki desa yotib olib yalagandek. Men ahmoq, Germaniyadan texnik uskuna olib keltirib, buyurtmani bitirdim deb xursand bo'lib yuribman. O'zimcha kimga nimani isbotlamoqchi bo'ldim? O'sha pullarga hech bo'lmasa, kreditimni yopganimda teximdan butunlay ayrilib qolmagan bo'lardim. Tenderda meni tanlab ishonch bildirgan o'sha firma oldida ham yuzim yerga qaramagan bo'lardi. Xuddi ishni eplolmaydigan, buyurtma uchun ajratilgan mablag'ni ataylab o'zlashtirish maqsadida xorijdagi soxta firmani ro'kach qilib, soxta hisobga pul o'tkazib, yeb yuborgan jinoyatchiga aylanib qoldim. Jamshidning gaplariga uchib, o'zimni osmonda his qildim shekilli. Bitta mijozni pulini yeb ketishga Germaniyadagi shundoq obro'li firma uyalsa kerak deb ko'nglim xijil bo'lsa ham ko'zimni chirt yumib pullarimni o'tkazdim. Mana oqibat. Yaxshilab surishtirmaymanmi o'shanda? Aslida Germaniya elchixonasiga murojaat qilib bo'lsa ham o'sha firma haqida surishtirishim kerak edi. Shoshilmasligim kerak edi. Ha. Odam bir ish qilishdan oldin hovliqmay, yaxshilab o'ylab olish kerak ekan. Ko'ngli tortmadimi? Demak, o'sha ishni yaxshilab, batafsil tekshirib ko'rish kerak ekan. Uzoqqa intilmasdan, o'zimni oldimdagi imkoniyatdan foydalansam bo'lmasmi deya. Jamshid avval hech meni aldamaganiga unga 100% ishonib qolgan ekanman-da. Oxiriga kelib, mana bunday pand berishini qayerdan bilib o'tiribman. Ay, afsus. Ko'zlarim juda kech ochildi. Juda kech. Agar o'shanda texnik uskunalarni xorijniki deb yugurmay, shu yerdan olib qo'ya qolganimda, hozir bu yerda supurga ko'tarib yurmasmidim. Endi bu gaplardan foyda yo'q. Nima bo'lganda ham hammasi yaxshilikka bo'lsin. Ey yaratgan egam, o'zing menga to'g'ri yo'l ko'rsat. Zindagi merera e'tibor naraha be'tibor naraha Dosti dosti naraha, pyare pyare naraha.
ha beti bari nara ha dosti dosti nara ha piare piare nara ha zindagi mere ra beti bari nara ha Bitbare naraha. Kimligini hozir kitek bilsaydim Ko'zlariga qarab turib yolg'onlarim ko'rsaydim Yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim Ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim Balki bu sinovmi yoki taqdir peshona Meni ado qilmasaydi shu kichkina xona